Yo'q, bolajonim, ko'k yo'tallar, biz ham o'qiganmiz desak, yo'q, bu sutdan dedi. Chunki hali ko'k yo'tal bizga kirib kelmagan, endi boshlanishi edi. Sizga qayerdan ideya keldi, buni umuman bolalarga ham berishim kerak degan narsa? Tabobatda birga o'qiganimizda onani hissiyoti sut orqali bolaga o'tadi. Taom bilan birgalikda bolani ichiga nimani kirgizishyapti ular? Buni bilishsa edi, nima kirgizishyapti. Assalomu alaykum, bizani kuzatuvchilar, obunachilar. Bugun bizada judayam bir sevimli, eng yaxshi ko'rgan insonlarim ichida mehmonimiz borlar. Nargizaxon, mani qadrdonim, singlimdek bo'lgan inson va Bioimmonani brendini asoschisi va ularni bu sohaga kirib kelish tarixlari va bu sohaga kirib kelgandan keyin el yurt uchun qilayotgan xizmatlarini man judayam qadrlayman va sizlar uchun ham bu qiziq bo'ladi deb ularni mehmonga chaqirganman. Xush kelibsiz, Nargizaxon. Vaalaykum assalom, rahmat tashrif uchun, alohida rahmat chaqirganingizga. Rahmat kattakon. Keling, endi o'zingizni yaqindan tanishtirsangiz, Nargiza o'zi kimlar, Bioimmonni qanaqa tashkil topgani haqida ozgina bizani obunachilarga tanishtiruv bo'lsin. Ya'ni birinchi o'zimni tanishtirib beraman. Ismim Nargiza. 1992-yil Toshkentda tug'ilganman. Ota onam ham toshkentlik. O'sha prezidentlarni uyini oldida turamiz, o'sha yerda katta bo'lganmiz. Hozirda oilaliman, uchta Muhammadlarni onasiman. Qisqacha o'zim haqida. Bioimmonga ochishgacha bo'lgan davrda Nargiza qanaqa yo'llarni bosib o'tdilar? Avvalambor birinchi meditsinaga juda yam qiziqardim. Meditsina yo'lida ketdik. Vaqtlar o'tdi, farzandli bo'ldik. 2018-yildan keyin man tabobatga qiziqishni boshladim. Oson, qarasam, manga yoqyapti, tabiiylikni judayam yaxshi ko'raman, bilasiz. И shu borasida uchta farzand katta qildik, alhamdulillah. Keyin tabobatga qiziqishim yana ham ortdi. Bu borada uzoq ko'p joylarda o'qidik. Bular qatorida uyg'ur tabobati, Tibet tabobati izlanib o'qiganimiz natijasida tabiblar assotsiatsiyasidan hattoki nomzodi ham bo'ldik. Qaysi bolangizda nima ilmni o'rgandingizu va qo'lladingiz? Hozir man bilamanki, umuman bolajonlariga siz mahsulotlaringizni yedirsa, ichirsa, shunaqa immunitetlari ko'tariladi. Ayniqsa o'zim farzandlarimda ham, man buni kanallarimda, guruhlarimda ko'p aytganman: yo'talayotgan bolaga, isitmasi chiqayotgan bolaga сразу antibiotik bermanglar, Nargizani mahsulotlaridan olib beringlar deyman. Shuning uchun qanaqa qilib topdingiz bu mahsulotlarni, manga qiziq. Aytadiyu boshidan o'tgan tabib. Shu haq ekan. Oxirgi farzandimda man farzand katta qilishda qiynalmaganman, lekin oxirgi farzandim betob bo'ldilar. Uzoq vaqt betob bo'lganlaridan keyin doktorlar ular mani ona sutidan deb bilishdi. Yo'q, bolajonim, ko'k yo'tallar, biz ham o'qiganmiz desak, yo'q, bu sutdan dedi. Chunki hali ko'k yo'tal bizga kirib kelmagan, endi boshlanishi edi. И keyin sutimdan chiqarishdi. Man ham meditsinani bilaman, ham tabobatni bilaman. Смесь larni tarkibidan qo'rqqanligim sababli judayam uzoq qiynaldim. Keyin baribir berishim kerak edi. Shunda echki sutli смесь topdim, lekin uni ham qidirsam, uni ham состав ida shu sun'iy narsalar ko'p ekan. Keyin baribir bolajonimga o'shandan berdim. Keyin Robbim ilhomlantirdi, shu echkini o'ziga giyoh bersamchi dedim. Keyin Alloh rozi bo'lsin, turmush o'rtog'im qarshilik qilmadilar, yordam berdilar, отдельный echki olib berdilar. O'shani tog'da boqdik. Shaharda ham boqmayman dedim, chunki bola shunaqangi ozib, doktorlar hattoki umid qilmang katta bo'lganda deb aytdilarda. Man shu yordam berdilar, turmush o'rtog'im hammasini qilib berdilar. И bolaga o'sha yerdan sut olib kelishni boshladik. И bola tirik sut ichishni boshladi. И o'rganib, u yoqda izlanyapman, hali ham tugamayapti. И keyin antibiotiklarni oxirini olgan bola и keyin уже o'sishini ko'rib, alhamdulillah, hozirgi kunda vaqtli bog'chaga chiqqanlar. O'shanda o'zlarini teng qurlarini bilanlar desam, ulardan bir yosh kattalar bilan qo'yishgan и ulardan ham o'zib ketganlar. Demak, уже смесь dan chiqib, siz o'zingiz boqqan echki sutini, ya'ni o'zingiz oziqlantirib, uni ovqatiga ham даже e'tibor Albatta. bergansiz. Tabobat yo'nalishi bo'lganimiz uchun tabiiy narsalar bilan, tabiiy joyda bo'lish kerak, toza suvlar bilan. Keyin po'choq yeyish kerak emasligini tushunib yetdik, chunki po'choq sutni achitadida, baribir bolani qornini og'ritishi mumkin, bezovta bo'ladi bolajon. Va shunaqangi tabobatda kerakli bo'lgan o'sha giyohlar bilan boqdik. И bolani immuniteti juda yam tez ko'tarildi. И alhamdulillah, mana o'zingiz ham guvohsiz, bolam Yo'tallar, bog'chadan qolmaydi umuman. Mabodo unda bunda kasal bo'lsalar ham, 1-2 kunda o'tib ketadi. Orada tuya sutini beraman, 1-2 kunda o'tib ketadi. Ho'p, Nargizaxon, shu mahsulotlarni bolajonlarga berib ko'rdingiz, o'zingiz tajribangizdan o'tdi, bolalaringiz immuniteti ko'tarildi, kayfiyati yaxshilandi, yo'tallardan asar ham qolmadi, bog'chalarga ham yugurib yugurib chiqib ketishdi. Keyin sizga qayerdan ideya keldi, buni umuman bolalarga ham berishim kerak degan narsa? Shu haqida ham gapirib bering. Ha, buni ham aytib beraman. Biz echki boqishni boshlaganda Robbim baraka berdi, ular ko'payishni boshladi. Ya'ni keyin uni atrof eshitganlar so'rashni boshladi. Ha, manga ham bering deyishdimi? Ha. Olib kelganda ularga ham berishni boshladik. Uni tarqatdim, tarqatdim, qarasam, odam ko'payyapti. Keyin bitta gruppa qilayin deb bitta qarindoshim aytdilar, Alloh rozi bo'lsin. Ular keyin man qilish bilmayman desam, hattoki ochib berdilar shunchaki Telegram kanal. Keldi deganda hamma kelib olib ketadi yoki chiqarib yuboraman. Shu bilan ko'payib ketdi. Hammadan bitta ichganda yoki 2 kun ichida hamma manga отзыв beryaptida сразу -da. Baraka toping, Alloh rozi bo'lsin, bolam ichki emasdi, tabiiy ravishda ichi kelyapti yoki bolam qusardi, bolam qusmayapti, bolam laktoza hazm qilolmasdi, biz umuman sut mahsulotlarini bermasdik, a buni bittada hazm qildi, nimaga deyishadida. O'zi echki shunaqangi, echki sutida mo'tadillik borki, u ona sutiga o'xshaydi. Ona suti ham shunaqa issiq, mo'tadilda. Echkini suti ham, bitta echki sutida shunaqa. Shuning uchun hadis va qur'onlarimizda ham bu shifo deb kelgan. Ko'p bolalarni bilsangiz, echki suti, ya'ni смесь ni hazm qilolmaydi, laktoza hazm qilolmaydi. Ha, sigir suti endi hozir meditsina tilida laktoza hazm qilolmaydi deb to'xtalgan, lekin o'zi mana tibbiyotda, tabobatda esa bu sovuq sutda. Sovuqlik bo'lgani uchun organizm hazm qilmaydi bolalarda, yo ichi ketib qoladi, yo tashqariga otib yuboradi. Shu sabab echki suti mo'tadil, onanikiga Oshqozon o'xshaydi. demak maza qilib qabul qilar ekanda uni. Ya'ni buni shifo dedilar-ku. Shifo degani bu endi ozgina zarari bor organizmga bu shifo. Endi zarari yo'qni qanaqangi rivojlantiradi. Ham kalsiy, ham ham to'qimaligi, hamma taraflama. Ichida hamma vitamin, minerallar bor. Hattoki vitamin D3 to'yinganda, shu darajada ichganingizda o'sha bolajonlarda vitamin D normada chiqadi. Bermasa ham bo'ladi. Vitamin D berishmaydi уже u bilan, chunki mana hozirgi kunda kuzatilayotgan natijalarda 2 yil mobaynida vitamin D berardim, lekin haliyam raxit degan manda diagnoz bor edi. Nargiz opa, 3 oy echki sutini ichirdim, Dni bermadim deydilar. A hozir shu biz diagnozdan chiqib ketdik deydilar. Mashalloh. И echkini shunaqa xususiyati bor, ya'ni sutini iste'mol qilsangiz, echki erkinda, erkinda erkinlik bo'ladi. Bolalarda ko'p yopiq bolalar bo'ladi, ko'p diagnozli bolalar bo'ladi, ana o'shalar shifo topadi. Hattoki atrofga ochilish, atrof bilan suhbatlash, atrofdan qo'rqmaslik, erkinlik paydo bo'ladi echki sutini ichgan bolalarda. Ya'ni kuzatyapmiz hozir. И bundan hamma onalar, nima deydi, Minnatdor. minnatdor, довольный bo'lishyapti. Bu sizni hozir aytayotgan gapingiz bilan bizani psixologiya, pedagogika yo'nalishida ham yopiq bo'lgan, o'ralgan, ya'ni ota onadan gap eshitgan bo'lishi mumkin, doda buvalardan gap eshitgan и o'zini bu olam bilan chambarchas bog'liq emas deb o'ylaydigan bolalarimiz bo'ladi. Enurezga chalinganlar bo'ladi, miya faoliyatida, suyak faoliyatida yecha olmayotganlar bo'ladi. Demakki, oddiygina shu echki suti bilan bu jarayonlarga ham yechim berib keta olamiz. Ha, mana Muxlis opa, eslasangiz, tabobatda birga o'qiganimizda onani hissiyoti sut orqali bolaga o'tadi. Ona siqilgan, ona asabiy, kimdir yomon ko'radi, g'iybat qildi, harom go'sht yedi degani, yeb turib endi u oziqani bolaga bersa, endi bola qanaqa o'sadi? Xuddi Bola shu. atrofdan yopilib o'sadi. Bir xil vaqtlar aytamiz, hattoki ona sutidan ko'ra смесь yaxshi deymizda. Uni hamma qarshilab ketadi, lekin ona питания sini yoki so'zini buzishi mumkinda хоть, lekin echki buzmaydi. To'ppa to'g'ri. Echkiga har doim to'g'ri ovqat berasiz, toza suv berasiz, toza ovqat berasiz. И hozirgi mana vaqtga qarab nima kasallik ko'tarildi, o'shanga qarab o'shani giyohlarni yedirib yuborasiz. Shunchaki tuzalyapman deyishadi. Qaysi kasallik, mana o'z immuniteti avtomatik ko'tarilib boradi bolani. Voh, Xudo. Mana hozir ancha aholimizni, alhamdulillah, смесь dan biza tug'ilganidan boshlab. Echki sutiga o'tkazdik. Даже tug'ilgandan? Ha, boshida onajonlar смесь berayotgan bolasini echki sutiga o'tkazdi. Vaqtdan keyin yana tug'di onajonlar. Biz endi uzoq vaqtdan berimiz. Tug'dida, haligi смесь da katta bo'lgan bolasini ko'rdiku, keyin echki suti ichgan bolasini ko'rdi и сразу echki sutini berishni boshladi. Uni ham o'rgatasiz a ilmini? Ha. Kelishsa, qancha, qanaqa qilib ichirishlarigacha Albatta, to'g'ridan to'g'ri berish mumkin emas. Keyin echki sutini pishirish mumkin emas. Uni biza, bilasiz, maxsus texnologiya asosida pasterizatsiya qilinadi, chunki vitamin, minerallari saqlanib qolishi kerak. Agar o'lik sut ichsangiz, u foydasiz bo'ladi, как suv ichayotgan bo'lasiz, bola o'smaydi. Shu sababdan pasterizatsiya qilib, o'sha laboratoriya tekshiruvlaridan o'tib, ana undan keyin sotuvga chiqarish kerak. Mashalloh. Nargizaxon, sizni mahsulotlaringiz haqiqatda farzandlarim ichib ko'rgani uchun man ayta olaman. Undan tashqari mahsulotlaringiz bor, ya'ni man sevgan quyon sho'rva, kurka sho'rva va undan tayyorlangan mahsulotlar bor. Hattoki nongacha urg'u bergansiz. Oddiy non yemasdan sizni noningizga уже oshiq bo'lib qolganmiz. Shuning uchun bu mahsulotlaringiz haqida ham ozgina gapirib bering. Qanaqa qilib bu mahsulotlarni ham yaratilishi qanaqa bo'ldi? Bilasiz, oilaliman, bolalarim o'g'il bolalar, ovqat yeyman deydigan bolalar. Tashqaridan esa ovqat oldirmasdilar xo'jayinim, tog'oratda bo'lsin, unaqa bo'lsin, shartlari bor. Uyda shunaqa aytganlaridek qilib beraman. Keyin o'ylab ko'rdim, ulgurmayapman, ham o'qish, ham bu yerda farzandlarim, ham o'zim ulgurmayapman. Keyin masjidga ozgina shu mahsulotlardan qo'shsakchi dedim. Ya'ni uyda bolalarimga oddiy chuchvarani ham oddiy qilib bermasdimda, chunki go'shtni ham tez so'rilmaydi. Agar unga kerakli tabiiy yog' solsangiz, bilan sariyog' solamiz, sariyog'lar bilan ishlasangiz, u tez hazm bo'ladi, og'ritmaydi, botmaydi, vitamin, minerallari yaxshi so'riladi. Mana shuni bilamanku, ana shunga o'zimni oilamga tayinlashni boshladim. Tayinlab, tayinlab qarasam, uni ortiqchasini sotdik. Keyin so'rovchilar ko'payishni boshladi. Mana shu tarzda ko'paydi и keyin yosh oilada hozir, bilsangiz, suyak sho'rvalar kamayib ketgan. Judayam kamayib ketdi. Qaynatma sho'rva oldin, eslasangiz, bizada har kuni bor edi. Man bolajonlarimga ham mana shunaqa har kuni berganman. Hozir kam yoki solishsa ham, manimcha, go'shtda suyak bo'ladi, bu bo'lmaydida, yetmaydi, bir qozon sho'rva solib qo'yishadi. Shuning uchun ataylabdan shu 5-6 ta quyonni bitta qozonga solamiz. Специально shu yosh bolalarga mumkin bo'lgan qozonlar borda, bu ham zararsizlantirilgan qozonlar bor, o'sha qozonga solib, haligi bulyonlarni olamizda, uni maxsus idishlarga solib qo'yamiz. Siz endi xohlagan vaqtingiz bolangizga bulyon bera olasiz yoki chuchvarami, nima ovqat qilsangiz ham, mastavami, shu bulyonlarni solib ishlatishingiz mumkin. Mana shu tarzda o'zimiz oilamizda nima yegim kelsa, shu mahsulotni qo'shamiz. Demak, Nargizani farzandlariga beradigan mahsulotlari uni do'konida hosil bo'ldi. Albatta, shunaqa. Hattoki kotletalarimiz ham nonsiz bo'lishini xohlayman, chunki bolalar kotletani yaxshi ko'radida. Yeganda ko'proq go'sht yeb qo'ya qolsin deymiz, chunki go'shtni o'zini tishlab yemaydi hozirgi bolalar. Kotletamizni ham shu без gluten, nonsiz qilyapmiz. Nargizaxon, tuya suti ham bor sizni magaziningizda. Hayron qolganman, mana odamlar, katta katta insonlar tuya sutini joyida borib ichish kerak, bo'lmasam bo'lmaydi degan gaplarni eshitganmanda. Sizni magaziningizda tuya suti keladi, bir kunda talash bo'lib qolmay qoladi, ulgursa ulgurdi olgani, bo'lmasa заказ berib qo'yamiz oldindan. Shu haqida ham ma'lumot bering. O'zi tuyani nimalarga foydalari? Judayam ko'p ma'lumot bor ekan sizda, lekin ko'pchilik bilmaydi buni. Ha, tuyani o'zi Qur'onda judayam ko'p yoritilgan. Mana shu sababdan izlanishlarda man mehrim tushib qoldi и bolajonimda ko'p narsa toshdi, ya'ni shu chaqalog'im, eng kichkinamda ko'p antibiotik dorilardan keyin badan уже jigar filtr qilolmay qoldi. Уже ozgina doridan keyin уже narsa toshaveradigan bo'ldi. Bildimki, hamma narsani to'xtataman и tuya sutiga o'tiramiz. И tuya sutdan keyin berdik, o'sha bomdod mahali berardim har kuni, chunki undan keyin 2 soat mobaynida bola och qolishi kerak. Qoidasi bor. Ha, demak, qoidasi uni ham. bor. Boshqa narsa bilan qo'shilsa, sal hazmi sekinlashib qoladi. Mana shuning uchun u tirik sutku, o'shaning uchun ertalab berardim. Bomdodda 2 soatdan keyin boshqa narsalar yeyish mumkin. Keyin yana shu izlanishga tushdik. Tuya suti ham o'sha cho'lda o'zi xohlagan o'sha yantoqlarni yeb katta bo'lishi kerak. Mana shu sharoit Olloh berdi. Mana shu sutlarni odamlar ichyapti. Keyin xalq tilida bor, tuya sutini borib joyida ichish kerak. Bu xalq tilidada. Buni ham tekshirdik, hattoki yaxlatib qaytib ilitsangiz ham tarkibi o'zgarmas ekan. Ha, tekshirtirdingiz buni. Hammasini biza уже tajriba qildik. Холодильник ka qo'yib bir oy saqladim, achimas ekan. Achigan sutni ham qayta ishlasangiz bo'lar ekan. Tvorog bo'ladimi? Yo'q, tuxum u achimaydi, chirimaydi. Shu xususiyati bor, chirimaydi tuya sut. Lekin uni qumron qilsangiz bo'ladi. Hattoki сахар larda judayam kimlardir chet elga ketadi yoki kimlardir icholmaydi, o'shalarga qurtini ham o'ylab chiqardik. Bu ham qayerdan bo'ldi? O'zi ivimas ekan. Biz ivitishga rosa harakat qildik, bo'lmadi. O'zbekiston bo'yicha hech kim qilolmagan ekan. Keyin unga echki sutini qo'shib turib ivitdik. Ana shu natijasida qurtini olyapmiz hozirgi kunda. Qurtni qo'liga berib qo'ying, maza qilib shimsin deydigan gapingiz bor, yaxshi ko'raman. Kichkinagina endi tish chiqayotgan bolachaga berib qo'ying, Muxlisa opa, mana shu qurtdan maza qilinglar deysizku. Ana shu haqida ma'lumot bering. Albatta, bu qurtni asosan ko'plar gemoglobinni tushiradi deb o'ylashadi, lekin toza qurt gemoglobinni tushirmaydi, aksincha. Bu tirik qurt bo'lgani uchun, bu ham pasterizatsiyalangan qurt, buni ham o'ldirmaganmiz yoki tvorog qilib olmaganmiz, специально bolalar uchun hamma narsa. И qurtda kalsiy, vitamin D baland bo'lgani uchun ona nazorati ostida bolaga berish mumkin и foydali. Ayniqsa bola ovqat hazm qilmaydigan, ishtahasi past yoki ovqat tanlab yeydigan bolalar bo'ladiyu, ana o'shalar ovqatiga hech bo'lmasa bundoq anavi maydalab turib sepib yuboringlar deymiz. O'shanda ovqati tez, yengil hazm bo'ladi. И ishtahasi ochiladi. Albatta. Ho'p, qarang endi, shuncha o'rganib, ilm olib, taomlanish ilmini ham egalladingiz shu kungacha. Tibbi nabaviy yo'nalish bo'yicha, aytganingizdek, tibbiyot yo'nalishi bo'yicha judayam ko'p joylarda o'qiganingizni bilaman. Lekin hozirgi kunda oddiy uy bekalari alamzadalik bilan ovqatlar qilishadi, jahl qilib qilishadi. Ovqat qilganda bolaga tez ovqatingni yeb ol deb berishadiganlarni kuzataman, chunki psixolog bo'lganim uchun kuzatuvdaman. Mana shunaqa insonlarga nima tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Taom bilan birgalikda bolani ichiga nimalar kirgizishyapti ular? Buni bilishsa edi nima kirgizishayotganligini. Shu sababda taom qilganda tahorat bilan qiling yoki bironta surani aytib qiling deyishadi. Bu bejiz emas. Sura aytmasangiz, albatta kimdir bilan urushib ketadigan insonlar borda xayolida yoki qozonni ko'layotganda bir nima deb ko'lashi mumkinda. Shuning uchun chalg'ish kerak emas. Siz hozir kimdir ichiga shu hissiyotingizni kirgizyapsiz. Mana shuning uchun bizani seximizda, bilasiz, yarim tayyor mahsulotda suhbatlashish mumkin emas, tahoratsiz mumkin emas, ya'ni o'zimizni qonun qoidalar bor. Mana shu asosda taom qilamiz, chunki Ishchilaringiz bunga rioya qilishadi demak. Shunaqa insonlar keladi bizaga ham, mana shu yerda ishlasam, mana shularga amal qilsam debda. Birov bilan gaplashgisi kelmaydi ularni, gaplashadigan o'sha anavi mavzusi ham yo'q. Man aytaman, hattoki oilasini so'ramang, nechta bolasi bor, eri bormi, savol javob qilmanglar bir bilan deyman. O'shanda faqat обед langan vaqti bir biriga kulib, maza qilib biroz suhbatlashadi, biroz gaplashishadi, lekin taom qilishayotganda o'sha zikri bilan. Vazifalari bor Vazifalari demak. bor hammasini o'zini, to'g'risini aytsam, tasbehi bilan yuradigan ayollar. Shu taom qilayotganda u ham, nima desa bo'ladi, vazifasini bajarib ketadi, maza qilib ishlashadi. Demak, taom tayyorlayotgan onalar e'tiborini ongiga, qalbiga qaratgan holatda taom tayyorlashi kerak. Albatta. Bu bolani ilmli, zehnli, kelajakda qanaqa inson bo'lib yetishishiga juda yam katta ta'sir ko'rsatadi. Ayniqsa shu balog'at yoshi deyishadiku, ana o'sha balog'at yoshida bola yedirgan, ichirgan deganda faqat bu taom emasda. So'z yedirib ichirishingiz mumkin, sizni xulqingiz, boshqa narsalarni yedirib ichirasiz bolaga. Shu o'sha yoshda ko'rsatishni boshlaydi. Mana shu yerda siz Namoyon bo'ladi namoyon hammasi. bo'ladi hammasi. Lekin u yerda yana siz boladan shikoyat qilasiz. Nega bunaqa bolam bunaqa bo'lib qoldi, aytganimni qilmayapti deyishadi. Albatta, albatta. Asosan bu o'zi oynamiz. Har bir musulmon musulmonga oyna bo'lganidek, bolangiz ham sizni oynangiz. Keling, shu joyda obunachilarimiz uchun tavsiya berib keting. Farqi yo'q, kimdir homiladordir, kimdir chaqalog'i bordir, kimdir balog'at yoshidagi bolajonlari bordir. Nima tavsiya berasiz ularga bolalarini shunaqangi ilmli bo'lib, xotirjamlikda, chiroyli katta bo'lishlari uchun? Birinchi navbatda, albatta, hozir katta qilayotgan avlodga. Ancha ishlashlari kerak ustlarida, lekin homilador ayollar ayni vaqtdada ular taomlariga juda ehtiyot bo'lsinlar. Hech nima qilmaydiyu deydilar, lekin ichga tushgandan keyin jarayon hammasi shu yerda boshlanadi. Ta'm bilish og'iz bilan tomoqdan o'tgunga qadar shirayam, achchiq ham, ana undan keyin bu yoqda ish boshlanadi. Yo rahmat aytadi ichingiz, yo boshqa narsa. Ya'ni shuning uchun taomlariga ehtiyot bo'lsinlar. Chunki ular kelajakda shunaqangi bir niyat qilganlar, har bir inson olim, avliyo, valiylarni dunyoga keltiray deb niyat qilishadi. Shunaqa inson keltirmoqchimilar, o'sha doim tahoratlarini ushlasinlar, shukur qilsinlar. Lekin ko'pchilik aytadi, shukur qilish oson emasda, oson emas. Avval shukur qilishdan oldin nolash ham kerakda, nolab nolab chiqarib yuborish kerak de, keyin "Voy, maza qildim, yengil topdim" deb, "Alhamdulillah" deb aytish kerak. Chunki ichingizda turgan narsa og'riyotgan bo'lsa, og'ruvga shukur qilolmaysizda. Ichingizdagini chiqarib yuborib, o'zingiz o'tirib olib, gapirib gapirib, anavi aytadiku, jaynamoz ustiga borib, "Dardimni aytdim", chiqarib olib, chiqarib olib, "Voy, endi shukur" deya olaydida. Bizani psixologiya tilida aytilinadi, alam nafrat xati yozib yuboring, yozing, yozganingizdan keyin "Hammasi uchun roziman" deb tugating deyiladi. Sizni mana bunaqa yo'nalishda qarang. Bu endi islomda shunaqa, o'zingiz ham bilasiz, ichingizdagini tor chiqarmaguncha bo'lmaydi. Lekin onajonlar vitamin minerallarini to'g'ri saqlasalar, balansni saqlasalar, haligi insonni gapi sizga na og'ir botadi, na xafa qiladi. Uni bilasizda, ya'ni jahli chiqyaptimi, "A, kalsiy yetmayaptiku" deysiz. Hamma narsadan jizzakimi, yod yetmayotganidanda, u insonda aybi yo'q. Ruhiyatida tushkunlik bo'lyaptimi, sink yetmayapti deymiz. Yuragi siqilyaptimi, magniy yetmayapti deymiz. O'shaning uchun taomnomasini to'g'ri qilsa, hamma kalsiy minerallar joyida bo'ladi. Demak, faqat onalarga yo bolalarga emas, butun bir oilaga sizni bioimmunni mahsulotlari shifoli bo'lib, ham ruhiyatni, ham kayfiyatni, ham tanani tuzalishi uchun hissa qo'shayotgan Shu ekansiz. sababli har kuni hammadan отзыв lar: "И mana shu joyi maza ekan, Muxlis opa, hamma duo qiladi". Dag'im qaynonam ham "To'xtang, gapi bor sizda" deydida, ertalabda telefon qiladiganlar ham bor. "Mana shunaqa bo'ldi" deb. Ko'p diagnozli bolalar, juda ko'p. Mana shular hozirgi kunda лечение olib o'zgarmagan bolalar mana shu mahsulotdan keyin o'zgargani uchun man, alhamdulillah, sababchi bo'layotganimiz uchun Xudoga shukurlar qilamiz. Mashalloh. Chunki bu jonimin bir gaplari bor. "Yeyotgan taoming ichingga nur bo'lib kirsin" derdilarda. O'sha paytda kichkina edik, bilmasdik. Nur bo'lib qanaqa qilib kirarkan, buni yeyapmiz, ovqat-ku derdik. Sizdagi hozir bioimmunani mahsulotlarida man nur ko'ryapman. Yegan odam haqiqatda ham qalban, ham ruhan, ham tana holatida tetiklikni sezib, asl holatida o'zi sog'lom edik. Sog'lom edik. Lekin dunyo tashvishlari, hayotiy bir jarayonlar bilan, nimadirlarga xafagarchiliklar bilan o'zimizni aslida qiynab qo'yganligimizni va uni yechimi borligini tushunib oldik. Yechimi yo ruhiyatdan qaraysiz, yo meditsinadan qaraysiz, yoki mana siz psixologiyadan qarab berishingiz mumkin. Yo'llar bor, tanlash sizda. Tuzalmoqchi bo'lgan insonni o'sha oldida tanlovlari bor. Xohla taom bilan, xohla sport bilan, xohla ruhiyat, xohla kayfiyat, lekin izlanishda bo'l. Bu albatta birinchi o'sha oyatda keltirilgan Iqroga yana qaytib kelamiz. Ilm olinglar, izlaninglar, o'zinglarni ustinglarda ishlanglar. Nargizaxon, rahmat kattakon. Bugungi shunaqangi nurli, mazza qilgan suhbat bo'ldi. Manimcha, obunachilarimiz uchun ham, ayollarimiz, qizlarimiz uchun ham juda yam manfaatli bo'ldi. Har bitta ayol o'zini taomnomasini tuzatishdan oldin aslida ichki ruhiyatini, kayfiyatini to'g'irlab, mazza qilib boridan, u farqi yo'q. Sizda balki bugun go'shingiz yo'qdir, balki yana nimadiringiz yo'qdir, lekin bor narsadan maza qilib taom tayyorlab, uni ulasha olish, uni o'zi ham maza qilib rozi bo'lib yeya olish ilmini ozgina bo'lsada o'rgandingiz degan umiddaman. Nargizaxon, bizani kuzatayotganlarga o'zingizni tilaklaringizni, Xudo xohlasa, bunaqa podkastlar ketma ketlikda bo'lsin. Ummat onalariga tavsiyamiz: bolangiz bilan suhbatlashayotganda, iltimos, ularga kulib, chiroyli suhbatlashing. Chunki o'zingiz tengdoshingiz, o'rtog'ingiz, onangiz yo boshqalar bilan kulib gaplashasiz, bolangizga doim "Jim o'tir, tegma, olma", unda yuz holatingiz o'zgaradi. Bolangiz sizni hech qachon eslaganda tabassum bilan eslamaydi. Shu sabab, iltimos, bola sho'x bo'lish mumkinda o'zi. Tabiatda sho'x bo'lish mumkin. Hozir yangi ilmlar darajasida bu mumkin emas, lekin mumkin sho'x bo'lish. Shu tarzda bolalarga chiroyli muomala qilinglar, atrofinglarga ham chiroyli muomala qilinglar, sabr qilinglar muomalasiga и doim izlanishda bo'linglar, o'qinglar, o'zinglarni ustinglarda ishlanglar. Rahmat kattakon kelganingiz uchun, tashrifingiz uchun. Joningiz sog' bo'lsin. Bioimmunno jamoasiga ham, sizga ham bu ilm yo'lidagi qotgan mehnatlaringiz rohatini Alloh ikki dunyoda ham mukofotlasin deymiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Yana mahsulotlaringizga shunaqangi talabgorlar ko'payaversin, sizni mahsulotlaringizni yeb insonlar shifo topib, sog'lom bo'lib Amin, yashayversin. Amin. Xush kelibsiz. Rahmat, sog' Rahmat bo'ling. kattakon. Hurmatli obunachilarimiz, bizani kuzatayotganlar, yana shunaqa podkastlarimiz ko'p bo'lishini istasanglar, o'zinglarni fikringlarni, mulohazalaringlarni, balki ichliginglardan tug'ilgan savollaringlarni yozib qoldiringlar. Nargizaxonga o'xshagan insonlarni yana kimlarni taklif qilishimizni yoki Nargizaxonni o'zlari bilan yana qaysi mavzularni yoritib berishimizni istayotgan bo'lsanglar, sizlardan kelayotgan har bitta so'zni, har bitta savolni o'qib javob berishga harakat qilamiz va yana siz uchun biz izlanishdamiz. Rahmat kattakon, har bitta ketkazgan vaqtingiz ilm bo'lib sizga joylashsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi barakatuh.